Assalomu alaykum. Men Ergasheva Nasiba Achilovna, 15 yillik tajribaga ega terapevt kardiolog. Bugun siz bilan yurak uchun zararli bo'lgan mahsulotlar haqida gaplashamiz. Videoni oxirigacha albatta ko'ring. Bu siz uchun foydali bo'lishi mumkin. Yurak uchun zararli mahsulotlarning turlariga to'xtalganimizda, bu birinchi navbatda tuzni ortiqcha ko'p iste'mol qilish. Har bir kunlik insonning tuz me'yoriy miqdori 4-5 grammdan oshmasligi kerak. Agar biz tuz ko'p miqdorda iste'mol qilganimizda, bu organizmimizda qon bosimining oshishiga hamda bu esa o'z navbatida yurakka yuklama tushishiga sabab bo'ladi. Ikkinchi turdagi mahsulotimiz bu fast food hamda kolbasa mahsulotlari. Bular tarkibida to'yingan yog' kislotalari bo'lib, bu o'z navbatida qon tomir devoriga yallig'lantirib, ateroskleroz rivojlanishiga sabab bo'ladi. Uchinchi turdagi mahsulotlarimiz bu qovurilgan yog'li mahsulotlar. Bular tarkibida ham to'yingan yog' kislotalari miqdori bo'lib, bu ham o'z navbatida ateroskleroz va buning oqibatida infarkt hamda insult xavfini oshiradi. To'rtinchi turdagi mahsulotimiz bu shirinliklar, gazli ichimliklar hisoblanadi. Bular qon tarkibida shakar miqdorini ko'paytirib, bu esa o'z navbatida qon tomir devorida yallig'lanish chaqirishga sabab bo'ladi. Bu kasalliklarning oldini olish bizga albatta muhim hisoblanadi. Bularni oldini olish uchun birinchi navbatda sog'lom turmush tarziga rioya qilishimiz kerak. Buning uchun sog'lom ovqatlanishimiz, tana vaznini doimiy nazoratga olishimiz kerak va bu mahsulotlarni ovqat ratsionimizdan kamaytirish kerak. Ko'proq ovqat ratsionimizga meva, sabzavotlar hamda dukkakli mahsulotlar qo'shishimiz kerak. Yuqoridagi tavsiyalardan tashqari, doimiy arterial qon bosimini nazorat qilish, qonda qand miqdorini hamda qon tarkibidagi yomon xolesterin miqdorini nazorat qilib borish juda ham zarur hisoblanadi. Va albatta regular jismoniy mashqlar va har kuni piyoda sayr qilish bu organizm uchun juda ham zarur hisoblanadi. Agar sizda yurak sohasida og'riqlar, yurganda charchash, hansirash hamda qon bosimining oshishi kuzatilganda, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'ling va videoni albatta yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.